Mana 1000 dollar puli bor akalarimizga variantga Damas 2 mashinasi. Mana 1000 dollar puli bor akalarimizga variantga Damas 2 mashinasi. 1000 dollar puli bor akalarimizga Damas 2 mashinasi variantga. 1000 dollar puli bor akalarimizga variantga Damas 1 avtomashinasi. 2000 dollar puli bor akalarimizga variantga Matiz mashinasi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kamina Boburjon Ahmedov sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holatda dasturni boshlaydi. Azizlar, bu safargi dasturimizda Qo'qon mashina bozoridan Damas 1 va Damas 2 narxlarini taqdim etamiz. Albatta, Damas 1 va Damas 2 narxlarini qayta-qayta so'rgan yurtdoshlarimiz uchun maxsus rolik tayyorladik. Manzur bo'ladi degan umiddamiz. Agarda roligimiz yoqsa like bosing, kanalimizdan uzoqlashmang. Ha, aytgancha azizlar, agarda ushbu roligimiz 5000 ta like yig'adigan bo'lsa, sizlarga va'da beraman, bu safargi dasturimizda ham, bu safargi Qo'qon mashina bozoriga borsak ham, 1 soatli Damas 1, Damas 2 narxlarini chiqarib beramiz. Faqatgina 5000 ta like bo'lsa kifoya. Albatta, bir necha soniyalik like tugmasini shundoq qilib bosib qo'yish hech kimga qiyin bo'lmasa kerak. Endi esa sizlar dasturimizni boshladik. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, mana birinchi Damas 1 mashinamiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi polni holatda bo'lgan, balonlari o'rta holatda. Mana ko'rib turganingizdek, ozroq tishlari yemirilibdi. Aka, bu motor qismlari yaxshimi? Motor qismlari, motorda ovoz yo'qmi? Yo'q. Moy yemaydimi? Ajoyib. Qadavoy? Yaxshi. Zadniy moz korobkasida? Yo'q, yo'q. Ovoz yo'q. Yo'q, umuman ovoz yo'q. Demak, bozorga tayyorlab olib chiqqansiz. Tayyor, tayyor bozor. Bu tirikchilikmi yo o'zingiznikimi? O'zimizniki. O'zingizniki, ha? Salonlarini ko'rib chiqamiz. Bu Damas'ni nimaga qo'llashga chiqardim? Oyna ko'targichlar mexanika, polik qo'yilgan, nelonim qilingan, chaqollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Bar bor. Bu taglari butunmi? Taglari butun. Kraska tegmaganmi? Ozgina eskirib qopdi. Bu manulari ham xol ekanda aka. Yaxshi saqlanganda. Yo, man namku deymanda. Zanglay. Zanglab qolin. Yuvilgan, yuvilgan. Temir gaz bilan. Aka, xo'p, narxini qancha deyapsiz? 4000 so'm so'rayapti. 4000 dollar? Anchagina baland emasmi? Yo'lda qilasizmi? Men bir 2,5 ming dollar atrofida kelishib qolsak kerak deb o'ylagandim. 3000 dollar narx qilib berasizmi? Xudo xolasi xaridori bor. 3000 dollarga berasizmi? Ozgina. Realni bozorda qanchaga bermadingiz? 27 millionga bermadim. 27 millionga bermadingiz, demak 500 ming qo'shilsa kelishib qolasiz. Xudo xolasa, kelishib qolasiz. Variant ham berasizmi? Aka, bir 1000 dollar puli bor inson telefon qilsa, muddatini hammasini kelishib olasiz. Bo'ladimi? Telefon qilsinmi? Telefon raqamingiz 94-lik 946 946 23 29. Sizlar, navbatdagi avtomashinamiz Damas 1 avtomashinasi. 2001-mida? 2001-mida yili? 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 30% kraskasi bor. Balonlari yap yangi holatda mana. Aka, bu motor qismlari yaxshimi? Motor korobka zadimiz zo'r. Hamma yo'q yaxshi. 100% garantiya. Taglari butun. Butun. Taglari mana ko'rib turganingizdek, butun holatda. Temir gaz balon. Salonlarini ko'rib chiqamiz. Nelonim qilingan, chaqollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Yurgan yo'li 988 ming yuribdi.
Gelsin. Aka narxini qancha deyapsiz? 4,5 ming so'rayapti. 4,5 ming dollar kam bor, 3 ming dollar atrofida kelishib qolamiz. Xudo xolis xaridor bor. 4,300 dollarga bermadingizmi? Qanchaga bermadingiz? 4 mingga bermadim. 4 ming dollarga bermadingiz, 100 dollar qo'shilsa kelishib qolasiz. Sizga ham emas, meniki ham emas. Xo'p deng-chi aka. 4 mingga beramiz. 4,200, xo'p. 100 dollar o'tib bergan bo'lasiz. Xo'p. Ha, variantga ham berasiz. Yo'q-da. Aka, bir 2 ming dollar pul bor inson damasli bo'lib qolsin. Xo'p deng. Muddatini qolganini kelishib olasiz o'zingiz. Yo'q, unga. Faqat naqdga mi? Telefon raqamingiz? 99. 99 dik. 407. 407. 6655. 6655. Sizlar, navbatdagi mashinamiz 2002-yilda ishlab chiqarilgan. 30% kraskasi bor. Balonlarning holati o'rta holatda. Aka, yaqinroq kelib olasiz. Aka, motor qismlari yaxshimi? Ha, yaxshi. Motor moy yemaydimi? Yemaydi. Ovozi yo'qmi? Motorda? Zadniy maskarovkada ham ovoz yo'q, ha? Demak, xarajat yo'q. Yo'q. Bozorga tayyorlab olib chiqqansiz. Bu tirikchilikmi yoki o'zingiznikimi? Tirikchilik, ha? Salonlarini ko'rib chiqamiz. Oyna ko'targichlari mexanika, neylonim qilingan, poli qo'yilmagan, chexxonlarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Aka, salonlarni ham qaraysiz, zo'rligini. Salonlarimi? Qanaqa? Ha, ko'rib turamiz. Taglarini ko'ramiz. Taglari mixlab qo'yishdi-ku. Hozir so'raymiz. Xo'p, gaz bilan temir. Aka, bu taglar butunmi? Butun, butun taglar. Detallar maskan joyi yo'q. Taglarini mixlab tashlabsizlar, to'g'risi orqa tarafda. Ha, hamma uni qotirib qo'ygan edi zavodga jilan. Demak, yaxshi, zanglamagan, chirmagan. Narxi? Narxi 36 million. 36 million kam bor. 25 million atrofida kelishib qolamiz. 25 million narx qilib, xudo xolisi xaridor bor, telefon qilishadi. Qo'lni beringchi aka, xudo xolisi. 25 million. Bering aka. 32,5 millionga ham bermadingizmi? 33 ga berasiz. Xuddi shunisi. Variantga? Yo'q, variant yo'q. Aka, bir 1000 dollar puli bor inson telefon qilsin, kelishib qolasiz 1-2 yilga, xudo xolisi. Baribir narx o'zgaradi variantda. Kelishib olasiz o'zingiz. 1000 dollar qolsin, chega gaplashamiz. Bo'ladimi? 1000 dollar puli bor inson telefon qilsinmi? Variantga berasizmi? Yo'q, variantga yo'q, naqd. Variant naqdga faqat. Naqdga. Telefon raqamingiz? 91 lik. 91 lik. 687. 687. 9258. 9258. Sizlar, navbatdagi mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 20% kraskasi bor. Balon qismlari o'rta holatda. Aka, buni motor qismlari yaxshimi? Motor yangi qilingan, katkadan chiqqan. Motor moy yemaydi, xullasa ovoz yo'q. Zadniy maskarovkasida toza. Ovoz yo'q, ha? Toza. Yo, ozroq ovoz bo'lsa ayting. Yo, yo, toza javob. Bu mashina o'zingiznikimi yoki tirikchilikmi? O'zimniki. O'zingizniki, o'zingizniki, ha? Dehqon mashinasi. Oyna ko'targichlari mexanika, neylonim qilingan, chexxonlarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Xo'p, bar, bar yo'q, ha? 222,148 km yurgan mashina. Aka, mashinani qancha deyapsiz? 5,5 ming dollar kami bor-a? Taglari toza, hamma tozami? Mahkamlab qo'yilgan, shunga qilingan bo'ldi. Demak, chirmagan, ha? Gaz balon temir. 5,5 ming dollar kam bor, bir 4,5 ming dollarga berasiz. Xudo xolos xaridor bor, telefon qilishadi. 4,5 ming berasizmi? 4,5 mingga yozib qo'yamiz, berib berilgan narxingiz yozib qo'yamiz. 48 bermadi. 4,800 dollarga bermadingiz. Demak, 50 dollar qo'shilsa kelishib qolasiz. Xudo xolos kelishib qolasiz. Variant ham berasizmi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91 lik. 91 lik. 684. 84 27. Mana azizlar, navbatdagi mashinamiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan, to'liq holatda asfishit kraska bo'lgan. Aka, bu udari yo'qmi? Yo'q. Kaltagi yo'q, ha? Yo'q. To'liq holatda kraska. Balonlari yangi,
Bittan keyin ko'ramiz. Aka, bu motor qismlari? Motor qismlari yaxshimi? Yaxshi. Motor moyyamaydi. Motorda ovoz yo'q. Yo'q. Zadniy mos korobkasi? Zo'r. Zo'r holatdami? Demak, javob beray. Salonlarini ko'rib chiqamiz. Oyna ko'targichlari mexanik albatta. Nelonim qilingan, polik qo'yilmagan, chexollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan, bar o'rnatilgan. Yurgan yo'li aniq emas. Yo, aniqmi? Yurgan yo'li. Qaytarilmagan ha bu, ha? 889 445 km. Yurgan yo'li toza. Bu taglar butunmi? Butun. Yaqinroq kelib oling. Tag qismlari tozami? Toza. Shunga qilingan bu tagi toza, ha? Toza. Gaz balon temir. Aka, bu narxi? 4.5 ming. Qanchagina balamas aka? O'zingiz qilasizmi? Qarayapti, bozorda qancha qilishni bermadingiz? Ha? Qancha qilishdi eng balanti? 4000 dollarga bermadingizmi? 4100 dollarga berasiz, xudo xolasi 100 dollar ustiga variant ham berasiz. Yo'q, variant. Faqat naqdga ham. Telefon raqamingiz 94 94 ni 495 495 7095 7095 11 91 ha. Mana azizlar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi 40% kraskasi bor. Balonlari yangi holatda, mana ko'rib turganingizdek. Aka, buni motor qismlari yaxshimi? Zo'r. Motor moyyamaydimi? Yo'q, yo'q, yemaydi. Xadovoy. Xadovoy. Zadniy mos korobkasi. Mosda sal bor. Mosda nech foiz? 50 foiz. Ozgina 50 ga bormaydi. 50 ga bormaydi. 15, 20 foiz. Tashda bor yo'q. 30 foiz ovoz bor, ha? Salon qismlarini ko'rib chiqamiz. O'yna ko'targichlari mexanika. Xo'p, nenonim qilingan. Chexollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Sizlarning patrullardan ko'rsatib. Yurgan yo'li 510 ming 846 km. Chexollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan, undan tashqari patolog qismlarga ham qarab qo'yishgan. Aka, bu taglari butunmi? Butun. Mahkamlab qo'yganmisiz? Demak, yaxshi holatda. Tekshirib olishadi. Gaz balon temir. Aka, narxi? Narxi 5600 so'rayapti. 5600 so'rayapsiz, ha? Realni bozorda qanchaga bermadingiz, xolis? 5100. 5100 dollarga bermadingiz, demak 100 dollar qo'shilsa kelishib qolasiz, ha? Xudo xolis kelishib qolasiz. Aka, variantni ham berasizmi? Aka, 1000 dollar puli bor inson telefon qilsin, mashinani bo'lib qolar. Qo'li bering, aka, qo'li bering. Qo'li beravering. Xudo xolisa xarid qoladi, ha? Bo'ldi, bo'ldi. 1000 dollar puli bor inson telefon qilsa, 1 yil, 2 yilga berib yuborasiz, ha? Xudo xolis. Kelishib qolasiz. Telefon raqamingiz 90lik 588 83 83 98. 98, ha? Azizlar, navbatdagi mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf old eshigida bor va kapalagining ustida kraskasi bor. Balonlari yangi holatda mana. Aka, buni motor qismlari yaxshimi? Motor moyyamaydimi? Motorda ovoz yo'qmi? Zadniy mos korobkasi yaxshi. Xadovoy. Hammasi yaxshi. Salon qismlarini ko'rib chiqamiz. Oyna ko'targichlari mexanika, polik qo'yilgan, nelonim qilingan, chexollarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Yurgan yo'li 493 ming 454 km. Bozorda oldingizmi? Bu taglari. Taglarini ko'rib o'tamiz. Taglari mana ko'rib turganingizdek. Gaz balon temir. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 4700. 4700 dollar kam bor, ha? Aka, realni bozorda qanchaga bermadingiz, xolis? 4.5 ming dollarga bermadingiz, demak 100 dollar qo'shilsa kelishib qolasiz, xudo xolasa. Variant ham berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Aka, bir 1000 dollar puli bor inson telefon qilsin, mashinani bo'lib qolar, xudo xolasa. Kelishib qolasiz, ha? Xudo xolisi variantga 1000 dollar puli bor inson telefon qiladi. Telefon raqamingiz?
94. 144. 12. 52. 52. 52. Avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi top-toza. Balonlar ham yangi holatda mana. Aka, buni motor qismlari yaxshimi? Xadoy, motor, zo'r. Zaddiy mos korobka. Yaxshi. Hamma yog'i yaxshi. Salon qismlari mana orqa taraflari. Sarafan kiygizib qo'yishibdi, to'g'risi. Xo'p. Salonlarini ko'ramiz. Polik yo'q, nelonim ham qilinmagan, chaqonlarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Yurgan yo'li 198489 km. Xo'p, bu yerda hozir taglari shunga qilingan ekan. Buni so'rab o'tamiz. Temir gaz balon. Aka, buni taglari butun ha? Butun, kraskasi yo'q, toza. Narxi? 6.5 ming dollar kam bor. Realniy bozorda qancha bo'ldi, bermadingiz? 59. 5900 dollarga bermadingiz. Demak, 50 dollar. Aka, sizga ham, sizga emas, meniki emas, 5950 dollar. Kelishib qolamiz. Variant qanday berasiz? Bir 2000 dollar pul bor inson telefon qilsin, kelishib qolamiz, xudo xolasi. Xo'p, deyaring aka. Mashinali bo'lib qoladi. Ha, u narxini, muddatini kelishib olasiz. Telefon raqamingiz? O'sha 92. 90? 91. 91, 144? 02. 0252 ha. Sizlar, navbatdagi mashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskasini ko'rsatib o'tasiz. Shu yerga chizilganmi? Petno, ha? Kraska tekkan, ha? Qolgan yeri, ha, qolgan yeri toza. Qolgan yeri toza. Aka, bu motor qismlari? Motor moyyamaydi, xadoy, hamma yog'i yaxshi. Bozorga tayyorlab olib chiqqansiz, ha? Balonlar ham yangi holatda, yumshoq balondan. Salonlarini ko'rib chiqamiz. Oyna ko'targichlari mexanika, polik qo'yilgan, nelonim qilingan, chexonlarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Xo'p, yurgan yo'li 316873 km. Tak qismlari butunmi? Aka, bu dehqonning mashinasimi, tirikchilikmi? Tirikchilik. Gaz balon, temir. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 6400 dollar kam bor. 5.5 ming dollarga berasiz, qo'lni bering chaki, qo'lni bering chaki, qo'lni bering. Xudo xolasi, bozordamiz, xaridori bor. Naqd, xudo xolasi. Bir kishi Rossiyada, chet davlatlarda mehnat qilib, halol puliga xarid qilib oladi. Bo'ladimi? Bir kishi xursand bo'lib qolsin. Berasizmi? 5850 dollar. 5850 dollarga bermadingiz. 5900 dollarga berasiz, xudo xolasi 50 dollar ustiga. Variant qanday berasiz? Variant. Aka, variant qanday beravering? Xudo xolasi, bir kishi mashinali bo'lib qolsin. Yaqinroq bo'lsa beraveraman. Qancha, 1 yilmi? Yo'q, 1 oy. Qancha pul bor inson telefon qilsin? 3000 dollar pul bor inson telefon qilsin 1 oyga. 1 oyga emas, 6 oyga, xudo xolasi. 5000. Kelishib qolasiz. 5000 pul bor inson telefon qilsin, ha. Telefon raqamingiz? 91. 91. 140. 140. 80-44. Azizlar, navbatdagi mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 20% kraskasi bor. Balonlari yangi holatda mana. Ichlari ham hali yemirilmagan. Aka, buni motor qismlari yaxshimi? Umuman ovoz yo'q. Motor moyyamaydi, ovoz yo'q, ha? Yemaydi. Zadniy mos korobkasi? Ovoz yo'q. Anaqasi, xadoy? Xadoy ham zo'r. Zo'r, ha? Mashinani bozorga tayyorlab olib chiqqansiz. Tirikchilikmi? Tirikchilik. Oyna ko'targichlari mexanika, nelonim qilingan, polik qo'yilmagan, chexonlarini chiroyli qilib qarab qo'yishgan. Mana. Xo'p, yurgan yo'li 156941 km. Taglari shunga qilingan. Taglarini hozir so'raymiz. Temir gaz balon. Aka,
Qarab qo'yasiz. Aka, buning taglari butunmi? Butun, butun. Taglari butun. Narxini qancha deyapsiz? 6000. 6000 dollarga ham bor, 5000 dollarga kelishib qolsa, xudo xolos telefon qilishadi, berib yuborasiz. Xudo xolos 5000 dollarga. Bo'ladimi? Bo'ladi. Realni bozorda qanchaga bermadingiz? Qancha qilishdi? 5.5. 5.5 dollar qilishdi, 100 dollar qo'shilsa kelishib qolasa, xudo xolos. Aka, bu variantni ham berasizmi? Bilmadim. 1000 dollar puli bor inson telefon qilsin, 1-2 yilga kelishib qolasa, xudo xolos. 1 yilga. 1 yilga. Telefon raqamingiz 94. 94. 231. 231. 1101. 1101. Mana azizlar, navbatdagi mashinamiz Matiz ishqibozlari uchun oq rangda 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf oldi qanotida va mana bu taraf orqa qanotida kraskasi bor. Balonlari ko'rib turganingizdek MX variantdagi Matiz mashinasi, 3 poroshinli motor, konditsioner bor, rul gidravlika. Xo'p, aka, bu motor qismlari? Motor qismlari yaxshimi? Motor moy yemaydimi? Xadavoy? Zakon. Demak, mashinada xarajat yo'q. Yo'q. Bu yerda kraskasi bor ekan. Kaltagi bormi? Yo'q, kaltagi ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, yengil kaltagi bor. Salonlarni ko'rib chiqamiz. Kakishdi, hamma salon. Oyna ko'targichlari elektronika. Polik qo'yilgan, nelonim qilinmagan. Chexonlari yangimi? Yangi. Nega sarafan kiygizib qo'ygansiz? Zavodchi o'ziniki. Nega sarafan kiygizib qo'ygansiz? Yangi dedi endi. Yangidekmi? Yo'ilganda chexol polik. Yo, odam chaqirish uchun. Yo'q, yo'q, yangi, aka. Yangidekmi? Faqat chexol yangi, a? Chexol yangi. Rul gidravlika konditsioner bor. Mexanik korobka. Yurgan yo'li 173499 km. Shunaqa. Gaz balon temir. Yangi. Qancha deyapsiz? 4.5. 4.5 dollar ham bor. Demak, realni bozorda qanchaga bermadingiz? 3600 dollarga bermadingiz. 100 dollar ustiga berasiz, xudo xolosa. Variantga berasiz. Beramiz. 2000 dollar puli bor inson telefon qilsinmi? Telefon raqamingiz 91-li 286 44-14 Yana bitta raqam? Qaysi? 292 91-li 90-li 292 0820 0820 Sizikimi? O'zim. We'll be right back.